Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hayatta bir güzel işlerimiz şunu gösterdi ki, aile meselesi de en çekine bir nüksallarımız var ki. Şu aileni ıslah kılış, aileye ait bir yol yorukla, kendi kısa bir ailemizde muvaffak bulamız yaş. Ailelerimiz bile, hayallerimiz, farzandlar bilan bir tinch totuv yaxshi bir ahli inoqlikda yaxshi hayot kechiramiz. Shunga juda ham muhtoj islom ummati, xosada o'zbek xalqi shunga muhtojligini ko'p ko'ryapmiz. Sababi ko'p muammolar, kelishmovchiliklar shu oila haqida. 5-6 bolasi bilan ajrashib ketgan, 10-15 yil turmushdan keyin ajrashib ketgan, shunga o'xshagan holatlar ko'p. Ko'p bo'lmasa ham har holda uchrab turganlar. Undan tashqari bir alhamdulillah mana oxirgi kunlarda sunnat ancha bu ko'tarilgan sunnat edi, ko'p xotinli. Shu uylanishli ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi ayolga uylanishli ko'paygani bu ham bir kelishmovchiliklarga sabab bo'lyapti. Sabab bu ham islomni bir yaxshi tushunib yetmaslik yo uni mohiyatini anglamaslikda. Bundan tashqari ko'pchiligimiz farzandlarimiz katta bo'lib voyaga yetib, ularni uylab joylab qo'yamiz. O'g'illarimizni uylantirmaymiz, qizlarimizni turmushga beramiz. Shularni hammasi yig'ilib jamlanib, shu oila er-xotinlik munosabatlari shuni qanaqa qilsa juda ham bir maromida risoladagidek bo'ladi. Shu haqda bir suhbat qilishni ma'qul deb bildik, shuni ma'qul deb topdik. Shundan kelib chiqib, shu haqda bir Alloh qodir qilgancha bir suhbat qilmoqchimiz. Shubhasiz hamisha, nafaqat oilada, hamma ishlarimizda agar bir haqiqiy bir yaxshilikka erishmoqchi bo'lsak, baxt-saodat topmoqchi bo'lsak, najotga erishmoqchi bo'lsak, salomat, turish hidoyatda bo'lmoqchi bo'lsak, Allohning kitobiga, Qur'onga murojaat qilishimiz zarur. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlariga ergashishimiz zarur. Qur'on va sunnat. Shuni mahkam tutsak, albatta biiznillah yaxshiliklarga ham erishamiz, baxt-saodatga ham, najotga ham erishamiz. Chunki Alloh taolo o'zi Qur'onda bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatib qo'ygan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yuborib, nimani qilsak najot topishimiz Alloh asrasin, nimani qilsak baxtsiz bo'lib mahrum bo'lib qolishimizni ham hammasini bayon qilgan. Biz Lavhul Mahfuzda biror ham narsani qoldirmasdan barchasini bitib qo'yganimizda Alloh taolo o'zi marhamat qilib qo'ygan. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan mu'min, chin musulmon va aqlli kishi bunga aslo shubha qilmaydi, ikkilanmaydi. Ushbu Qur'on barcha odamlar uchun ochiq ravshan ko'rsatmalardir. Bu Alloh tomonidan nozil qilingan kitob ekaniga iymon keltiradigan qavm uchun hidoyat va rahmatdir degan Alloh taolo Qur'onda. Alloh taologa iymon keltirsak, bu bizga hidoyat bo'ladi, rahmat bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlari Allohning kitobiga bino qilingan. Buni ko'pchiligimiz bilamiz. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى دَيْدِ Allah Ta'ala o'zi. Alloh taolo payg'ambar rasuli haqida uning so'zlayotgan so'zlari nafs havosidan sodir bo'lmadi. U aytayotgan oyat va hadislar unga tushirilayotgan bir vahiydir xolos. Unga bu vahiyni kuch qudrat sohibi bo'lgan va o'ta xush surat farishta Jabroil alayhissalom ta'lim berdi deb o'zi marhamat qilib qo'ygan. Payg'ambar alayhissalom nafs havolaridan gapirmaganlar. Din, shariat ishlarida albatta Alloh taoloni vahiysi bilan gapirganlar. Endi shunday bo'ladigan bo'lsa, yaxshilikka haris bo'lgan har bir inson Allohning kitobidan va Nabiyimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan imkon qadar ko'proq nasibador bo'lishga harakat qilishi lozim. Keyin boshqa ilmlarni ham ta'lim olib, Qur'on va hadislarni chuqur o'rganishi bilan har bir oyat va hadisni o'ziga munosib o'ringa qo'ya oladi. Bo'lmasa noto'g'ri tarafga tortib ketib qoladi. Oyatni asl ma'nosidan boshqa qilib yuboradi, o'zini
foydasiga Qur'on hadislarni bu yoqqa burayotganlar borku, hozir ko'rib turamiz buni. Bunaqa bo'lmasligi kerak o'zi aslida. Alloh hikmatni so'z va amalda to'g'rilikka muvaffaq bo'lish. Hikmat deb shuni aytadi. Hikmat nima desa, so'zda ham, amalda ham to'g'rilikka, haqqa muvaffaq bo'lishlikni hikmat deyiladi. Mana shu hikmatni o'zi istagan bandalarga beradi. Alloh kimga hikmat ato etgan bo'lsa, bu insonga ko'p yaxshilik berildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda bilimdan qilib qo'yadi deganlar. Mana shu oyat, mana shu hadislarni ahamiyatini ne kadar ekanligini shu azgina shariatga qiziqqan, shu ilm o'rgangan odamgina tushunib yetadi. Shundagina bu oyat hadislarni fahmiga to'liq tushunib yetadi. Alloh taolo qaysi bandasiga Qur'on hadis ilmlarini o'rganishni nasib qilgan bo'lsa va u sahih hadislarni sobit bo'lmagan zaif yoki mavzu hadislardan ajrata olsa, Qur'on va hadis bilimdoni bo'lsa, shu bilan birga quruq shu ilmgagina ega bo'lib qolish emas, ma'lumotni ko'pligi emas, balki ixlosli bo'lsa, xolis bo'lsa, ana shu odam barcha yaxshiliklarni qo'lga kiritgan, ikki dunyo baxt saodatiga erishgan bo'ladi. Odamlar bilan munosabatda ham yaxshi munosabat, yaxshi muomala qila oladi. Allohning kitobi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini yaxshi bilish, quruq yaxshi bilibgina qolish emas, balki unga amal qilish bandani Allohga yaqin qiladigan hayotning barcha jabhalarida muvaffaqiyatni asosi bu, kaliti bu. Shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunga bizga ta'lim, mana shunga ta'lim berganlar. Allohning kitobi va Rasulullohning sunnatlari, qoldirib ketgan narsalari ham shu ikki narsa. Shuni mahkam ushlagan odam hech qachon baxtsiz, bir mahrum, badbaxt inson bo'lmaydi. Shuni mahkam ushlashimiz kerak. Allohning kitobi va Rasulullohning sunnatlari. Hamma muvaffaqiyat kaliti, asosi mana shu narsa. Shuning uchun biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, hayotimiz mobaynida bir ro'baro kelishimiz ilojsiz bo'lgan bir mavzu bor. Bu mavzu shu ota o'g'il, ona qiz, er bilan xotin, o'g'il qiz barchaga bir bo'lgan muhim bir mavzu bor. Ularni har birini o'ziga yarasha bu mavzuga aloqasi bor. Har biri shu ota-ona bo'lsa, o'g'il qiz farzandli bo'lsa, har biri o'z navbati bilan shu narsalarga to'qnash keladi. Bu oilaviy masalalar, oilaviy munosabatlar. Mana shunga oid yo'l-yo'riqlar. Shuni agar yaxshilab tushunib yetsak, yaxshilab o'rgansak, qanday muomala qilish kerak, xotin bilan qanaqa muomala qilish kerak, er bilan qanaqa muomala qilish kerak, haq-huquqlar, zimmadagi vazifalar, burchlar bilan yaxshilab bilib olsak, inshaalloh biznillah hayotimiz shunda nihoyatda rushd hidoyatli, ibratli, boshqalarga ham bir ibrat bo'ladigan ajoyib bir hayot, namunaviy hayot bo'ladi. Oilaviy masalalar, er-xotin qanday muomala qilish kerak, erni o'rni qanaqa, xotinni o'rni qanaqa oilada, shu haqda inshaalloh bir suhbat, silsilaviy bir suhbat qilishga harakat qilamiz. Alloh taolo o'zi yaxshilikka muvaffaq qilsin. Eshitgan bilganlarimizga amal qilish Alloh hammamizga ham nasib qilsin.